Assalomu alaykum, kanalimizning aziz va qadrli obunachilari. Bugun yana biz sizning xonadoningiz mehmonimiz. Sizlarga bugun biz ko'rsatib beradigan narsa bu balig'ni qovurish yangi usulda. Buning uchun bizga albatta baliq kerak bo'ladi. Balig'imiz okun deb nomlanadi. Okun baliq bu katta baliq emas. Mana shunchalik kichkina baliq. Hozir biz yuvib tozalab oldik. Albatta ichlarini tozalaymiz va mana shu chekasidagi qiltirg'larini oshxona qaychilari yordamida qirqib olib tashlashimiz kerak. Hozir biz mana shu ishimizni bajaramiz. Biz balig'imizni tozalab oldik, chekadagi qiltirg'larini hammasini olib tashladik. Hozirroq tuz chachib, hamma joyiga surtib chiqamiz. Balig'imiz ozgina tuz yeb turguncha biz xamirni tayyorlab olamiz. Buning uchun bizga 2 qoshiq katta qoshiqda smetana 4 qoshiq suv, 1/2 aralashtiramiz. İki dona tuxum. Albatta tuxumni magazin olganingizdan keyin yuvib tozalab qo'yish kerak. Ishlatayotgan paytingizda 2 ta tuxum yaxshilab uni ham aralashtiramiz. Endi tabga ko'ra tuz va murch qo'shamiz. Xamirimiz qo'yilgunga qadar endi un solamiz. Unimizni ham yaxshilab aralashtiramiz. Qozonimizda yog'imiz qizib turibdi. Hozir mana shu xamirga baliqlarimizni bittadan solib yaxshilab surtib chiqamiz hamma joyiga. Bu xamirni smetana yo'q bo'lsa qattiqda, qattiq ham yo'q bo'lsa suvni o'zida tayyorlab qo'ysangiz ham bo'ladi. Mana shunday qilib hamma joyiga xamirni surtib chiqamiz. Mana aziz do'stlar, hozir qizib turgan yog'imizga solamiz. Ikkitadan solib pishirib olamiz. Boshida balig'ini qizib turgan yoqqa solamiz. Keyin albatta o'tni pasaytiramiz, chunki butun baliq pishiryapmiz, ichi pishmay qolishi mumkin. O'timizni ozgina hozir pasaytirib qo'yganmiz.
Mana aziz do'stlar, biz hamma baliqlarimizni pishirib oldik. Albatta sizlar ham pishirib yurasiz degan umiddamiz. Ozgina mehnatingizni ayamang, ko'pchilikni xursand qilasiz. Agar kanalimizni birinchi bor ko'rib turgan bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Yangi videolarimiz birinchi bo'lib sizlarga yetib boradi. Agar pishirayotgan taomlarimiz sizlarga ma'qul kelsa, like bosib qo'yasiz degan umiddamiz. E'tiboringiz uchun tashakkur.